avtomobilning yo'ldagi harakatini ta'minlab beruvchi asosiy vositalardan biri bu avtomobil balonlari hisoblanadi. Yo'llarda bo'layotgan avtotransport hodisalariga ham asosiy sababchi aynan sifatsiz balonlar hisoblanadi. Hozirgi yomg'irli kunlarda qanday turdagi balonlardan foydalanish kerak va ishlatayotgan balonlarimizni qanday asrashimiz kerakligi haqida bugun mutaxassisimiz Avaz akadan ma'lumotlarni olamiz. Avaz aka, hozirgi kunda qanday turdagi balonlar xavfsiz va harakatda qiyinchilik tug'dirmaydi? Avvalambor, balonlarni sifatiga va yillariga qarab sotib olish kerak. Chunki xarid qilgandan keyin uni ishlatilayotganda shu yurgandan keyin texnik holatlariga qarab shu balansirovka har xil havo davlaniyalariga qarab xizmat ko'rsatish kerak. Ularni ajratilgan har xil servis joylari mavjud. Shularga borib ko'rsatiladi. O'zini texnik xizmatlari o'sha muddatlari mavjud. O'sha probeklari bor. Shu paytlarda to'g'rilasa bo'ladi. Shu balansirovkalarini joy-joyida qilib, havolarni to'g'rilab, balonlarni joyini almashtirib, har bir limit qo'yish kerak o'zi uchun, inson o'zi uchun, hamma mashinalar uchun, yuk avtomobillari uchun, yengil avtomobillar uchun har xil balonlarimiz mavjud. Yomg'irli sezonlarda shu iloji bo'lsa qishki sezonlarda sezonli balonlar olgan ma'qulroq. Archasimon masalan, archasimon balonlarimiz bor, o'shalar ham yaxshi. Va bularga qaraganda ulardan ham boshqacha variantlari ham bor. 3 tarovli, 4 tarovli mana shunaqa bo'lingan sifatli balonlar bor hammasi. Yomg'irli kunlarda shu o'ziga mo'ljallangan, fasliga mo'ljallangan balonlarni xarid qilish talab etiladi. Ularga texnik yordamni ko'rsatish joy-joyida. Yomg'irli kunlarda shu yo'l harakatiga xavf tug'diradigan balonlarimiz bu balonlarimizni protektori, ya'ni tishlarini tugab qolishi, e'tiborsizlik sababidan shunaqa protektorlarimizdan qolmasligi, tishlari qolmasligi mavjud, shunaqa avtohalokatlarga. Bularni endi joy-joyida almashtirish kerak. Yetib shu muddati tugagan bo'lsa, yangi balonlarni xarid qilib olish kerak. Bir xil okalarimiz shunaqa taqishadi. Ular ham noqulaylik keltiradi. Shu yo'llarda noqulaylik tug'dirish uchun shu harakatlarda noqulaylik tug'diradigan narsalar ham bu diskalar ham hisoblanadi. Masalan, zavoddan chiqadigan mashinalarimizga hajmidan juda ham oshiqroq diskalar taqiladi. U endi chiroy uchun bir xil okalarimiz shunaqa taqishadi. Ular ham noqulaylik keltiradi. Chunki o'zini mashinani standartidan buziladi va yo'l harakati xavfsizligiga juda ham ta'siri bor, yo'q emas. O'shaning uchun shunaqa. Berilgan maslahatlarga amal qilgan holda avtomobil uchun balonlarni tanlasak, o'zimiz va yaqinlarimiz hayoti uchun xavf tug'dirmagan bo'lamiz va yo'llarda qulay va komfort harakatlanishimiz mumkin bo'ladi.